Urushib qolganlar uchun, ya'ni hozir arazlashib gaplashmayotganlar uchun u qo'ng'iroq qiladimi, u telefon qiladimi degan temada, mavzuda karta ochamiz. Urushib qolgan, arazlashib gaplashmayotganlar uchun u qo'ng'iroq qiladimi, u aloqaga chiqadimi yoki aloqaga chiqish niyati bormi? Shu bir hafta ichida u aloqaga chiqadimi? Shu bir hafta ichida qo'ng'iroq qiladimi? Bu videoda qachon ko'rishingizdan qat'iy nazar, qaysi vaqtda ochganingizdan boshlab sizga aloqasi yo'q, qaysi paytda qo'yilganini umuman aloqasi yo'q. Bu video sizga siz ko'rdingizmi, bo'ldi, o'sha paytga ta'sir qiladi. O'sha paytni hisobga olsangiz bo'ladi. Bu videoni yangi qo'yilgan paytidagi vaqtiga aloqasi yo'q. Qanday javob chiqishini. Bu kartada shuni ko'rsatadiki, hozirda u o'zini qulay his qilyapti. Ya'ni siz bilan munosabati urushib qolgani uni bezovta qilmayapti. U hozir erkinligini qadriga yetib, hozirgi holatidan unumli foydalanyapti. Ya'ni hozirgi vaziyatga mantiqiy yondoshyapti. Shu bilan birga u yangi imkoniyatlarini, qiziqishlarini o'zida kashf qilyapti. Ya'ni o'zida qanaqadir qiziqishlari bilan, o'ziga bog'liq qanaqadir kayfiyatini ko'taradigan nimalar bilandir, hobbilari bilan band hozir. Lekin yaqin orada aloqaga chiqmasligi mumkin, chunki u o'zini mustaqil his qilyapti va buni qadriga yetyapti. Sizga maslahat, agar yarashmoqchi bo'lsangiz, birinchi qadam tashlashingiz kerak bo'ladi. Chunki hozir buni birinchi qadam tashlash niyati yo'q. Birinchi qadam tashlashdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring va uni shaxsiy fikrlarini ham hurmat qilgan holatda unga imkon bering, ozroq vaqt bering, o'zi bilan o'zi qolishiga, o'ziga biroz vaqt ajratishiga vaqt bering va ma'lum vaqtdan so'ng o'zingiz birinchi qadamni tashlab yarashib olishingiz mumkin bo'ladi.